Videoni Cobalt bor akalarga tashlab qo'yamiz. Biz anatomiya tayyorlarini boshqa viloyatlarga ham qilib beramiz. Qo'limdagi bu detalni Nexia 3, Lacetti, Gentra minadigan akalarimiz juda yaxshi bilishadi. Farg'onalik akalarimiz uchun yangilikni zo'ri. Akvaprint hamda rul anatomiya xizmati avtomashinaning ruliga yoki detallariga замена ga qilib berilardi. Endi bizda sotuvda ham bor. Bizda tayyor anatomiya qilingan Cobalt ruli hamda Gentra, Lacetti detallari. Cobalt rolimiz ushlaydigan joylari блик qilib anatomiya qilingan, o'rta plastmassa detali serigrafik akvaprint qilingan va hamda pultlari qo'yilgan. Gentra avtomashinasining ko'pchiligida заводской diamond chiqadi, lekin ayrim detallari akvaprint qilinmagan bo'ladi. Bizda aynan shu detallari ham tayyor komplektida bor. Aynan shu komplektlarimizni Farg'ona shahar bo'yicha доставка sini ichida qilib beraman. Boshqa viloyatlarga ham доставка sini gaplashamiz. Tezda aloqaga chiqing. Душа. Сколько бы ни говорили, главное душа. Не ожидал, я хороша, свежая всегда, даже после куража. I get what I want, I get what I want.